Assalomu alaykum, qadrli musiqa shinavandalari, mumtoz taronalarimiz u bizning Xorazm hofizlik maktabiga xos bo'lgan navolar, Xorazm suvoralari, maqomlarimiz, umuman chiroyli ohanglarni sog'ingan hurmatli shinavandalar, sizlarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bugun studiyamizni yana ustoz shogird san'atkorlarning tashrifi bilan bezadik. Ular bugun sizga jonli ijrolarda navolarni ajoyib xotiralarga bog'langan musiqiy targ'ibot, ya'ni mahorat maktabiga mengzab boradigan suhbatlarni havola qiladilar. Demak, bugun studiyamizda ustoz taniqli san'atkorlar, xonanda va sozanda akalarimiz Samandarog'im Xudoyberganov va Yangariqlik Baxtiyor aka Ismoilov. Ijroda mana Yangariqlik xushovoz xonanda ukalarimiz Bahodirjon Ismoilov va Alisherjon Ruzmetovlar. Samandar aka, har safar turlicha mazmunda, turlicha ohanglarda suhbatlar qilamiz. Bular bir-biriga yopishib shu mahorat maktabiga boraveradi. Chunki tomosha qilayotgan yoshlar bir nima o'rganadi. Bu yoshlar ham sizlarning nimangizdan ibrat oladi. Chunki endi sizlar quloqqonda bo'lgan, hofizlar davralarini ko'rib hofizlik maktabining bir ilg'or vakillari bo'lib qolgansizlar. Xonandalarda qanday bilmadim, lekin shinavandalar suvorani eshitishni xohlaydi, istab turadilar. Lekin xonandalar ijro qilishni istab aytadimi yoki majburiyatdan kuylaydimi? Shuni kuylashim kerak degan bir o'ziga bir nima shart qo'yadimi? Haqiqatda bu bir mahorat darsi ham desa, ham maqomlarimiz mana suvoralar, sabti suvoralar. Endi hozir to'g'ri yaxshi mavzu bo'libdi. Suvoralar ham aytadilar, mana suvori ham aytadilar maqomdan. Xorazmda xonanda bo'lsinki, suvora aytmasa u hisob emas. Firuzlardan aytmasa, chunki xalq talab qiladi buni. Mana o'zimizda davralarda, to'ylarda iltimos qiladi. Suvora bo'lsin dedi. Dim yaxshi tushunadiganlar chapandoz bo'lsin dedi, yo katta suvora bo'lsin dedi. Nom bilan hatto so'zlarni yodlab qo'ygan shinavandalar ham bor. Endi shu yerda kichkina bir sharh berib o'tchakman. Bu yerda suvoralar deganda faqat Xorazmga xos bo'lgan turkum bu suvoralar. Suvori deganda bu Shash maqomida ham bor 6 ta suvori, Xorazm maqomlaridan bor 6 ta suvori. Bularning farqi shu yerda. Endi mana yaqinlarda ozdagi Ibrohimov mana ustoz maqomdan ustozimiz kitob chiqardilar suvoralar haqida. Sahih suvorilar deb chiqardilar. Shu yerda biz har anglashmoqchi bo'lib ketdi-da. Chunki suvorilar desa Shash maqomga borib taqaladi axir bu. Agar suvoralar deganda mana bu Xorazmda suvoralar haqiqatda notalashtirib olgan 5 ta suvorani 5 ta saptisi bilan chiroyli qilib olganlar. Lekin suvorada nom nimagadir o'zgarib ketgan. Lekin biz shu vaqtgacha suvora deb eshitganmiz. Maqom kuylanda suvori deb. Suvoralarga unchalik daxli yo'q, shundaymi? Daxli yo'q, chunki suvoralar alohida turkumlar, firuzlar, suvoralar, bular alohida turkum. Maqomga yondashadigan. Aynan maqomni o'zi. Lekin suvori deganda Shash maqomida, bizning Xorazm maqomida 6 tadan muondam 12 ta suvori bor. Haqiqiy suvoralar 5 ta. Undan keyin men 6-suvorani Kamiljon ustoz o'zlari shu mana shu Navoiy g'azaliga Ogayi Muhammadini chiroyli qilib, so'zlari ham juda yopishib mos tushadi. Shuni tanlab, mana shulardan nazira qilib, Kamiljon ustoz shuni yaratib qo'yibki, 6-suvora ham xuddi shu 5 suvorani 6-si bo'lib turibdi, bir bular, hech ajratib bo'lmaydi. Ham ijrosi ham boshqacha, mana Otajon Xudoyshirov ham aytgan, mana Kamiljon ustoz o'zlari aytgan pauzalarni chiroyli qilib boshqacha qilib. Endi hozir shogirdlarimiz ham suvorani o'rganib aytayaptilar pauzalar bilan. Lekin Kamiljon ham nolari boshqacha baribir. Mana shu suvoralarni falak kim yaxshilari bazmida qadrimni baland etmas deb shu Ogayi Muhammadini Navoiy g'azaliga tanlagan ham bejiz emas. Hajjon soni o'zi mana shu 5 ta haqiqiy suvora bo'ladigan bo'lsa, shu 5 ta suvoraning 4 ta suvorasida mana shu falak kim yaxshilar bazmida Muhammadini, Ogayi Muhammadini shuni kuylaganlar 4 ta suvorada. Bitta suvora endi kajohang suvoriga ham qo'shmaganlar. Chunki bo'g'in unda 15, bunda 16 bo'ladi-da. Bu suvora juda bir mana shu yuzga qosh qo'yganda musiqaga tushib, bo'g'imlari ham hammasi alohida tushgandan.
Kamiljon ustoz ham bejiz tanlamagan. Bo'lmasa suvoralar juda muhammadlar ko'p. Aynan shuni tanlaganlar. Samandar aka o'zi ustozlar judayam bir noyob uslubni, usulni, suvora ohanglarini yaratib juda bir ma'qul ish qilgan ekanlar. Bu endi qaysi davrlarga borib taqaladi? Ko'p asrlarga borishi mumkin buning tarixi. Mana hozir ham jumlalar, fikrlarni keltirdingiz. Bu ham qaysidir tinglayotgan yoshlarimiz uchun ibrat, nimadir o'rganayotgan bo'lsa ajab emas. Baxtiyor og'a, bu shinavondalar davralarida suvora aytishning mas'uliyatini qanday his qilasiz? Xonanda suvorani aytish majburiyatini avvalambor o'zi shu majburiyatni o'zinda His qilishi kerakda. Oldingi ustozlar shu Muhammad Raimxon Feruz davrida katta hofizlar shu xonni saroyida maqom suvoralar, ijrolar bo'lgan. Bunda haqiqatan ham mas'uliyat o'ta kuchli bo'lgan. Hozirgi davrimizga kelib turib shu masalan hozir yoshlar ijro qiladigan yoshlarimiz bor. Hali aytganingizdek 50 ga 50 mas'uliyat sezmin bo'ldi, aytsam bo'ldi degan ma'noda ijro qiladilar. Lekin oldingi shu biza xatari shu 70 dan o'tgan, 70 ga kirgan muxlislar har bitta so'zlarni anglab o'tiradi. Uni aytib o'tiradi, birga ijro qilib o'tiradi. Albatta. Shuning uchun men yoshlarimizga avvalambor buni o'qish kerak. Ustozlarni eshitish kerak. Mana shu hozir yana shu ustozlarga o'xshagan shu ustozlarning yonina borib turib, ulardan so'rab, surishtirib o'rgansa, bu o'ta a'lo nur bo'ladi-da. Hozirgi zamon isroda yo'nalishi bilan maqom yo'nalishini o'rtasida bir konkurensiya degan narsa bo'lib qoladi. To'g'ri. Lekin bu maqom suvorani aytadigan odamlarda o'ta bir vazmin, o'ta bir bilimli, dona, har bir so'zlarini bir izohlab beradigan insonlar, hofizlar deb o'ylayman. Shaxsan meni o'zim shu suvoralarni eshitsam, klassik narsalarni eshitsam, Farg'ona Toshkent yo'nalishida ustozlarning ijro qilgan ashulalarni eshitsam, men shu daraja bir rohatlanaman, boshqa narsa kerakmaydi menga. Men shularni eshitsam, Ijro qilganda-chi? ijro qilganda men avvalambor uni yanib go'yib ijro qilmasa, undan ko'ra aytmaslik kerak-da uni. To'g'ri. Otajon akam, Alloh rahmati, yana ustoz bilan yonlarida kelib yurgan, men ham yurganman ustozning yonida. Bu insonni tori hech qachon ham do'stidan tushgan emas. Tori. Baland sozlangan. Ana endi o'zingiz o'ylab bir ko'ring. Hay, rahmat. Endi bu sidoda aytgandan keyin u ashulalarni endi o suvoralarni qana Hajijon ustoz ham xuddi shunday, Kamiljon ustoz ham shunday sisoz eng past shunday bo'lib, endi do juda bir choq paytlarida do'da aytganlar. U eng baland parda bu. Suvorani to'ldirib turadigan mana shu soz. Endi hozir sebi mo'llaga kelsalar uni bir nima yetishmaydi baribir. Xuddi taomga bir tuz tomog'idan bir narsa bo'lib turadi. Soz past bo'lsa. Qani u sisozdan to'liq avji bilan ijro qilinsa, u haqiqiy suvora bo'ladi-da bu. Yana uni qochirimlari bor, nolasi bor, cho'zib kelib usulga tushgan joylari bor. Uni nimasi ko'p uni juda, mayda nimalari. Men shular to'liq egallashaydan. Mana hozirgi gurunglaringiz ham, suhbatlar ham shu bugungi ijodkorlarimiz uchun mahorat maktabi. Baland sozlab, agar ovozi kelishadigan bo'lsa, shu si, do ovozlariga, tonlariga sozlansa, albatta bu ham mahoratini oshirib boradi. Ham ovozlari shunga moslanib, mukammallashib boradi. Bir narsani aytib o'tayim. Shu ovoz choq bo'lishi uchun albatta jonli ijroda ko'p ijro bo'lishi kerak. Hozir yana shu fonogramma degan narsa, keyin sun'iy intellekt degan narsalar kirib keldi san'atda. Hozir yoshlar aynan ko'p urg'uni shu fonogramma bilan sun'iy intellektga berib turibdi-dan, lekin jonli ijroda ijro kamayib qoldi. Endi hamma narsaning ham o'zining asar hisobi bo'ladi. Bu narsalar ham hali vaqt o'tishi bilan saylanib, saralanib, shinavondalarga oydin bo'lib qoladi. Chunki bu narsa bilan san'atimizning targ'ibotini mukammal olib borish qiyin deb o'ylayman. Lekin men bir narsaga guvoh bo'lganman. Men chet davlatlarga borganmiz.
ko'p 10 ga yaqin davlatlarda bo'ldik. Faqat jonli ijro. Faqat klassika maqom, suvoralar, klassik yo'llar, folklor ashulalar. Qaravaja, Otajon usta, Kamija genishlar. Lekin maqomlar shunda deb eshitadi endi bular hayron qolasiz. Bugungi ijodiyotimizga kerak bo'lgan fikrlar. Ijroga navbat bersak, xonanda ukalarimiz bugun bir ijodiy reja qildilar, ham nafaslikdan ijro qiladilar bugun. Xorazm suvoralarini diyralishmagan aychu uslubidan bizga va'da qilib qo'yibdilar. Hozir nimadan boshlaymiz? Alisherjon, hurmatli Bahodir aka. Xorazm Dugoq maqomini suvorisini ijro qilib beramiz. Nadimiy g'azali bilan Qo'yqadam radifi bilan ketadigan asarni ijro qilib beramiz. Yashang. Bo'lmasam eshitamiz.
seni kürgeç bu ne değil zuni yaray ilkiga Rahmat Hofiz ukalar, ijodingizga fayz bersin. Qadrli shinavandalar, hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Musiqiy jarayonlarimizdagi fikr mulohazalar ham albatta san'atkorlarimizning ijodiyoti bilan bog'lanaveradi. Samandar aka, Baxtiyor aka mana hozir Xorazm Dugoh maqomidan suvorini tingladik. Endi o'zi hamma maqomlarimiz ham Xorazmdagi suvoralarni ham, boshqa mumtoz qo'shiqlarimizni ham o'zbek milliy qo'shiqchiligida mana juda ko'p qo'shiqlar mumtoz shaklga kelib qolgan, mumtoz maqomini olib qolgan qo'shiqlarimiz bor. Qaysini tinglasangiz ham rohatlanasiz. Hali Baxtiyor akam aytib o'tib ketdilar-ku, his qilib eshitaman. Agar his qilib eshitadigan muxlis bo'lsa, albatta ijrochi ham buni sezadi. Endi Samandar aka, har bir yo'nalishda qanday mutaxassislik bo'lishidan qat'iy nazar bilim alohida o'rin tutadi. Ko'plab san'atkorlarimiz, bu Komiljon akani aytamizmi yoki Hojixon boboni aytamizmi, bularning bilimi juda ham yuksak bo'lgan. Shu tufayli ular o'ziga xos maktabni sohibi bo'lganlar. Xorazmni san'atini tarbiyalaganda Hojixon ustozni tarbiyalab bo'lmaydi. Chunki poydevor Hojixon ota. Maqomlarimizni zamirida mana qancha qo'shiqlar yaratib turibdiki, hammasi mana xalqning orasida mana Komiljon yaratgan, Otajon akalar, ortiq akalar yaratgan qo'shiqlar hali bugungacha men jaranglab turibdi, qarang. Bularning zamirida shu poydevor mustahkam. Endi Hojixon ustaning o'zi mana shu Ne'matjon aka Saloyev rahmatlik, mana publitsist, jurnalist, shu kishilar juda yaqinman. O'zi ham juda san'atchinomanda bo'lgan. Hojixon usta bilan ko'p muloqotda bo'lgan. Ana shu Hojixon ustaning gaplarini yozib, biz bir kitob qilgan Hojixondagi kitobi, mana shu kitobda yozib ko'pdiki, Hojixon usta yosh paytlarida Hojixon usta nomidan gapiramiz. Mana shu ulamolarni davralarga borib qatnashtiradigan Hojixon aka. Qo'shiq bilan emas, choy damlab, qo'l yuvdirib, boshqa xizmatlar bilan, qo'shiq emas. Shunda o'tirib tinglab, yosh paytida qarang. Beni ulamolar, mulla ishonlar, mana shu ilohning kat xudolari, shu ilmli odamlar yig'ilishib, davra qilib navoiyxonlik qiladigan bular. O'da bittasi navoiyxonning g'azalini o'qisa, ikkinchi birisi tafsir qilib turadigan uni, sharhlab. Endi bu davrada, birinchi davrada. Keyin shular ichida savol-javoblar ham bo'lib turadi ekan. Keyin yana bir davra bo'ldi ekanki, ikkinchi davrada u yerda faqat hamsaxonlik. U ham Navoiy asarlar albatta. Bu yerda endi eng katta ulamolar o'tiradigan, ularda tafsir degan narsa, tarjima degan narsa bo'lmasa ham, faqat chiroyli ovozda bittasini tanlab, g'azal o'qiradigan, Muhammad bu g'azal manbasi eshitib o'tirib, shunday davra bo'ladi ekan. Hojixon ustaning ta'riflashi bo'yicha shunday bir g'azalxonlik bo'ldi deydi. Qarasak shu hamsaxonlikda o'qilyapti deydi. Tushun passa ustida ishtiladi deydi. Keyin har vaqtda bir degan bir tovush ishlamishdi Hojixon usta o'ylab qoldi. Birov barmoq bilan chertib o'tiribdi shekilli deydi. Yo'q, qarasa uni demas ekan. Shunda qarasa bir o'zgan mo'ysafetlar ichida saqqalli, shunday ular hamma saqqalli bo'lgan. Shu ko'zidan yosh oqayapti dedi. Nimaga berilib ketib haligi, hamsaxonlikqa berilib ketib. Shuni ko'z yoshi saqqaldan sizib tushib, maqsadi ko'njiga tushib, maqsada tovush beryapti ekan. Ya pit degan ses. Ana shu davran ko'p hayratlanganman deydi-da. Hamsaxonlikda shunday tafsir bo'ladi ekan. Shulardan biladimki, deb aytganda o'zining gapi bo'yicha, ularda tafsir bo'lmasligini. Bular ilm darajasida biroz yillar yetgan inshaalloh, ular tafsir kerak emas. Chunki hammasi shu so'zlarni, g'azallarni, sharhlarni bilgan ekanlar. G'azallarda keltiriladigan mana shu Shayxi Sanon, Shayxi Kanon degan nomlar, Mohi Kanon kabi nomlar bilan bog'liq rivoyatlarni ham aytishar ekanlar. Shu vaqtdan yodda qolib ketgan ekan. Keyin bilsam deydi,
Bular dedi, Shohi Kenan bu Yaqub payg'ambarimiz ekan, Mohi Kenan esa ularning o'g'illari Yusuf payg'ambarning nomlari ekan. Qarang. Shu yosh vaqtida shularni ilmlab, yodlab olib, Hajixon usta shuning uchun Navoiyxonlikni eng oldi Hajixon bobo bilan tarbiyalasak juda ma'qul bo'lar ekanda. Baxtiyor aka, mana hozirgi suhbatlardan qanday bir hayratlandingiz? Endi siz Toshkent Farg'ona aytim yo'lida kuylaydigan ustozlar bilan ko'p nima bo'lgansiz. Lekin Hojixon aka bilan ham muloqot qiladiganlar ko'p bo'lgan ularning. Ustozim Fattoxon akam, Mamadaliyev, shu Orif hoji Ali Maqsumovlar, Xatomovlar, ana shu Jo'raxon aka, Ma'murjon akalar Hojixon ustodan ko'p narsalarni, maqomlarni, sirlarini o'rganganlar. Hattoki safti suvorani ham shu Jo'raxon akalarni aytgan safti suvorasi bor. Aynan shu Hojixon ustani masalan kelib bular o'rgangan. Bular ham yig'ilishib turgan. Hojixon akani men eshitganman. Bularning ijrosi bir-biriga o'xshamagan, shu daraja bir odamni sehrlab qo'yadigan bir tomonlari bor ekan. Keyin yana bitta tomoni Hojixon usta bitta suvoraga 10 ta 12 ta g'azalni o'qib suvora ijro qilgan. Ro'zmat aka ham aytgan. Bu suvora aytishib degan o'zi g'azal muhammaslar bilan bog'liq. Ham endi faqat u emas, ijro, keyin qolaversa ovoz. Hojixon usta tembrni qarang, kraskasini, ovozini, tembrni. Pasi ham, o'rtasi ham, avji ham bir xil. Bir xil nimada tembrda. Haqiqiy dramatik tenor deymiz, muzika tili bilan aytganda, avjari ham, o'rtasi ham, hammasi ham baquvvat bo'lgan. Hojixon aka bir mahallaga borib to'yga xizmatga borsa, suvorani shunaqangi bir ijro qilar ekanda, shu orasida bir shunaqangi bir nolalar kelib qolar ekan. Bu jonli ijroni bir nimasida bu, kuchi. Eshitib shu shinavanda tamom bo'lar ekanda, voydod deb baqirib, chaqirib o'tirar ekan. Ertasi kuni yana bitta bir mahallaga borib turib, shu aynan shu nolani eshitaman deb borib o'tirsa, tugagandan keyin ustoz shu maqom mana shu yakparda suvorani palan avjlarida shu bir nola qilgan edingiz. Qani bu yerda shuni aytmadingiz-ku desa, shu narsa ilhom keldi. Shu kelganda ijro qilindi, keyin uchdi yetdi deydi ekanda. Eshituvchilarga ham, shinavandalariga ham hammaga bog'liqda bu davraning o'ziga ham. Albatta. O'zi bilmagan holda ovozi kelib ketadi bunaqa ilhom paytida. Aytadi-ku, ahli majlis tinglasa qaysi g'azalxon istamas deydi. Ana shu degandan davra ham hammasi mos bo'lsa, eshituvchilar bo'lsa, u bitta ham Hajixon ustani bir narsa bor, bir aytgan suvorasi shu qochirim bo'lsa, boshqacha qilib o'zgaradi. Endi 10 martasi 10 qilatib aytgan Hajixon usta. To'g'ri. Bu ustachilik bu. Sizlarga ham yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bu shogirdlaringizga ham yaxshi kayfiyat tilaymiz. Albatta. Hozir bular endi ijodiy reja bo'yicha Xorazm suvoralardan diralishma qilib bermoqchilar. Chapandozi suvora ijro qilamiz. Bo'lmasam sizlarga fayzli ijro tilaymiz. G'urbatlarni chekdim charxini bunyod dastingdan tamomiy holim olim bo'ldi shun barbod dastingdan nizom motamda bo'ldim bo'lmadi dilshod dastingdan hamma dastingdan kimalar qayga borsam dod etar manda dastingdan Salom-i sham'i maqfil matlay anvar xush kelding. Salom-i nazaninlar hayli sarda xush kelding. Salom-i ishqiliga mulsi g'amxor xush
gelding başımla koy kadam Servgül raptan hoş geldin Mekanın kılgalı gülşen Çemen ruhsar hoş geldin Gözümü alıp uyanıp bir bağımın dinayırdılar Dilimde kuvvetiriyi ravağımın dinayırdılar Aniyesin diyen ben de canım dinayırdılar Kimeler kayga barsam Dağ biter men dağ destingden Bunu tavdirge oyun merhamet ilticalarına Kadir dağlık terik birle biz kılgan ricalarına Muhabbet elini yekürmekiz tatlım dağlarına Sağlın müjdesidir Turfaylap aşinalarına Tutun biri vapav Yinesin ishar kuş geldi Çemende bülbül yebiye Halıma ben aşyalım yok Bu sağlı çöz dikmek Ranalardan mekanım yok Azizim dinecide buldum Başımla sayabım yok ama abad oldu Olmadı abad desteğin değil Kimen her kayıp barsam Dağ diter men dağ desteğin değil Felek tavki neçavuz Manzari değiş ve saz olsun Nice ayu kıyaşız burcuda ağlan namaz olsun
Teravetten edimi dergeyim hem servine olsun aşım var lağza hüsnin revnaki ömründen az olsun. Hay muradınca umudin iş bağdayım sevdam hoş geldin. Ağlam halkı işe dil perişan olmasın yaşken közü kim termilab yok nerede hayran olmasın hiç kim. Bu dünya videsiye tavrikiz tan olmasın hiç kim. Hemen bana oldun diye bulmadı abad destin diyem. Kimeler kayyabarsam Daud yeter men Daud destin diyem. Köyün koydum sana evvel Şuriyashda dil piribindim Köyün derdini izhar eyledin Ağzı tabibim diyem. Ümid ettim sağlığından işte bulgay nasibim diyep Müçük icraun içret havlun ey pertav garibim diyep. Sorab havlumni ser vaktida bedavr hoş geldin. İlahavmenga yükür gaymikin hurşid matamni Saadet vaktida bağ şımlacım ikbal kevkemni İlahav sen yetir himmet yoliga hastan aştanni hemen abad oldu olmadı abad destinden. Kime arkaya barsam Daud yeter men Daud destin diyem. Qancha dona bo'lsang ham har joyda sen o'ylab gapir. Qancha dona bo'lsang ham har joyda sen o'ylab gapir. O'zgalarga bir nafas navbat berib tinglab gapir. O'zgalarga bir nafas navbat berib tinglab gapir.
bulaymiken, Köz yaşım dertke dava bulaymiken, Bağday işki muhabbetten içip, Bağday işki muhabbetten içip, Şevket-u dünya cüda bulaymiken, Şevket-u dünya cüda bulaymiken. Taşke su yutmaz kebiye, yutmaydın adamlar gel. Taşke su yutmaz kebiye, yutmaydın adamlar gel. Sözlü kadriye yutuci, adamını sen tellep getirir. Sözlü kadriye yutuci, adamını sen tellep getirir. Başvura geldim seni dergâhına, Başvura geldim seni dergâhına, Bir medet kârın Xuda bulaymikin, Bir medet kârın Xuda bulaymikin. Yoldan adgen uçlasa, darra barıp eyle kulak. Yoldan adgen uçlasa, darra barıp eyle kulak. Doğru yolunu körsetip, her xil misal oylap gapir. Doğru yolunu körsetip, her xil misal oylap gapir. Yar küydürdüm beni halim harap, Yar küydürdüm beni halim harap, Yar dinmenge da bulaymiken, Yar dinmenge da bulaymiken. Ey Ali akli rasam, bolsan havalanmay gapir. Ey Ali akli rasam, bolsan havalanmay gapir. Şuna bülbül kebi, her şafaga konmay gapir. Hoşnava bülbül kebi, her şafaga konmay gapir. Ko'p yashang, salomat bo'ling. Qadrli muxlislar, dasturimizni fikr mulohazalariga navbat beramiz. Samandar og'a, Baxtiyor og'a, mana Xorazm Hofizlik maktabida juda bir ilg'or an'analar bizgacha yetib kelgan. Ular bugun yosh ijodkorlar repertuarlariga o'tayotganligidan xursandmiz. Mana hozir tinglagan chapandozi suvorani diyralishma uslubida tingladik. Endi bu uslub qiyin tarafi shu ikki xonandaning kelishuvi, bularni bir joyda uchrashuvi. Shu diylashmadagi o'zi bir janrda, bu o'zi bir alohida o'zi. Buni endi ustozlarni eshitgan bo'lsak, Hajgan usta, Xanlar aka, Xanlar Bangi deymiz laqabini.
Mənə Kamil ustalar, mənə Şehraz atalar birgə qoşulub rəhmətçilar mənə bunun üçün açıq puxta təyarlanıb aytılmayan muğam məsələm köp mənə şu mətzərgən kitabı mənə şu Hacıxan deyə köp muğam məsələ var. Ana şulan yadlab şu ilacı aytılma muğam məsələni aytıb ilacı ilə bir ton kötərib açıqdan yeb uzun namına açıq bir açıq. Bu sənət sahəsi sənət yönəlişində indi açıb uruş gəncələməz. Lakin şimdi oluş gerek. Pauzam kıstan turgalar Hacıxan saat kamakında. İki usul verip depki verip aytıp getireyecek. Ağzından kap çıpalım. Açıq deyin. Bu Muhammed Köp bilgenden avazın diyapazın bendlikinden anasını açılı olan. Usta bulan köp iş gerek. Hele bunu tegiye etsindim kıyım bunu. Cüda köp meynət talep kıladı bu. Özünüz bu muydu bunu? Bu açıq denge bu. Ağır gep bu. Anisa suara usulda, septisi. Bunun için birge koşuluş, birge aytıp, taylanıp, aytıp şu bakıvat edip 100% işanç ondan günü çıkıp açaydı ondan gün. Endi bu jarayonga muxlislarning talabi, shinavandlarning ishtiyoqi ham ta'sir etadimi? Elbette ta'sir qiladi. Eğer bir shinavandlar bilan sansa juda zo'r. Shinavanda eshitib o'tib, kimasa rahmat, yashang degan gaplar o'zidan chiqmaydi u. Shu ashulalar berilib ketgandan chiqadi. Beni ovoz texnikasi ham kerak, o'ch pardasi ham kerak, muhim masalani ko'p bilish ham kerak. Hali davralar deganda ena Farg'ona Toshkent yo'nalishida hali katta ashulalar. Bu bir pag'ana chiqib ketadilar. Shu o'tirgan muxlislar avjlardan borgan vaqtida birga jo'r ovoz bo'lib chaqirishadi. Qishqirishadi. Endi 79-yilda Allah rahmeti Rahmatjon Qurbonov konservatoriyaning eski zalında xazini so'zi bilan Yovvoyi chargohni aytdi. Endi hozir esimda yo'q, bu redan boshladimi? Endi uni o katta avji bu ikkinchi oktava bu milara o'tib ketdimi? Shunday holat bo'ldi. Endi hozir shu zapis bormi, yo'qmi? Shu auditoriyaga qo'pol qilib aytganda bir bomba tashaverdi-da. O'tirgan jurilarning o'zlari ham baqircha o'rnidan turib, qarsak chalib, o'rnidan turib ketdi. Oliy o'rinni oldi. Davudi ovoz sohibi deb shu shunda e'tirof qilingan. 79-yilda e'tirof qilindi. U yerda musiqa cholg'u yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Faqat tarilka bilanmi? Çünkü bir de saz bu muydu? O avazda şu perdeni tapıp avazından aytı. Şu perdeni tapadi. Tondan çıkmasdan yine öç perdelerde bu öte mükemmel bu. Muxlis uchun osondek tuyuladi, lekin Oson tuyuladi. to'g'ri katta avuj bilan katta nima bu perdani topish o'zi bo'lmaydi bu narsa. Qani sizni ham ijodiyotda qoldimi bu narsadan? Albatta. Ozgina kichkina bir pastroq nimada xirgoyi qilib bering. Ali xazina so'zi bilan Yovvoyi chargoh. Kelo dilimni ravşaniz roşnav kelin yaray Gurbet kaşida kul aray Kurgav kelin yaray Ana undan keyin oktava ko'tarilib ketadi. Yaxshi salohiyat ha, bu narsani yoshlarimiz ham ilg'ab buni amaliyotga kiritib, o'rganib qilsalar albatta joziba ortadi. Zavq bilan ana shu san'atimizga bo'lgan bir mehrni namoyon qilish bir istagi paydo bo'ladi. Mana hozir ham o'zim hayajonlanib turibman. Baxtiyor akamning ijrolari juda ham boshqacha bo'lyapti. Teşullah, tenavarlar bilan vodiga xos bo'lgan ijro maktablar bor da yerda. Yine bizda Firuz Turkim, Suvara Turkimlarning bular ham katta ishlar bu ularga xos. Lekin shuni Rahmatjon aytganda shuni qoyil maqom qilib aytgan shuni. Ustozlar ham hayratlanib shunga tan berib bu haqiqiy san'at u qayr bo'lishini tanlamaydi makon. İcra bakıvat olsa hem nima qiladi.
Kadimlerine ustalar aytib bergan, açıla bo'ladi, hovuzu bo'landa o'tirib açıla dedi. Çaki giribon dedi, yaka yetişmen bo'ladi ekan. Daha deb chidamasa yakani yirtib beradi ekan, çaki giribon. Şu hovuzun burada oturarlar, özünü havuza taşıganlar ham bor ekan, şu paytında. Evjeriga chidamasdan, özünü havuza taşıganlar. Hatta ki başını barıp devara urganlar ham bor ekan. Berilip ketip açıva, yüzünü açıla bo'lgan. Bu eşuların icranın mükemmelliğinden avazı yakımlılık hem belend evjeri bilen icrası şu meftun kılıp taşıdı adamın. Bu endi yosh san'atkorlarimiz ibrat oladigan bir ajoyib misollar ekan. Shunday jarayonlar ko'paysin, shunday avjli qo'shiqlarimiz ijro davralari ko'paysin. Mana hozir Baxtiyor akam bir xirgoyi qildi. Endi menda bir taklif bo'layapti. Bir shu shogirdlaring yoniga taklif qilsak, bu kishini bir uch ovozda bir hamnafaslikda bir narsa ijro qilib berarmikan deb turibman. Bir narsani aytib o'tishim kerak. Endi ko'p faoliyatim Toshkentda o'tgan. Asosan endi shu Alloh rahmati O'lmat Saidjonovlar bilan birga ishladik. Shavkat Mirzayev, Munojat Yo'lchiyevalar bilan Fattaxon akam ustozim shu gastrollarda shu albatta shu ustozning shu etagini ushlab ustoz shu bir narsa o'rgating deb shu hali Doni Zokirovni ashulolari, esabolar, ko'p bu chapandozi gulyorlar o'rganib shu ustozlardan iltimos qilar edim. Endi mana shu hali Xorazmda hali shaxsan o'zim ana 70 dan oshatirmiz. Hozir ham hali men xazinada sandiqda yotgan maqomlarni ko'pchiligini hali men bilmayman. Men ishtiyapman shularni o'rganishga. O'rganishdan to'xtamang, charchamang. Albatta. Komiljon aka ustozni yaratgan Noks g'azali bilan Dog'man ashulasini Shogirdlar bilan birga aytasiz. Shogirdlar bilan birgalikda ijro qilib beramiz. Agar shogirdlarga malol kelmasa, biz sizni taklif qilamiz. Xo'p. Marhamat. İşkimde zavruldum eteğim geldim ağlan. İşkimde zavruldum eteğim geldim ağlan. Bir mağrupur katim bana zahirde sağlan. Haklı yakışım senin bilen özlüğün İran ağlar. Gürse düzini tağlı bir nurlu çaralar. Hacrimde derduğum bilen esratta dağlar. Hacrimde derduğum bilen esratta dağlar. Buldum cemalın şavkını, derdin alamadım. Başımdan senem gelmez.
Qadrli do'stlar, mana dasturimizga ajratilgan vaqtimiz ham nihoyasiga yetib boryapti. Samandor og'a hozir tinglagan ashulalardek zavqli, juda ham bir ohanglari yoqimli bo'lgan hamnafaslik bizga san'atimizga juda ham yarashib turadi. Ana shunday jarayonlarning ko'p bo'lishini istaymiz. O'zi bugungi mulohazalarimiz ham shu mahorat maktabiga yondashib qilindi deb o'ylayman. Sizga qanday fikr kelyapti? Juda to'g'ri. Endi ustozlarimizdan ham mana Vodiyni olamizmi, Xorazmni olamizmi? Mana Nurmuhammad Hajgan ustoz, Nurmuhammad ustoz, Kamoljon Atayazlar, mana Otanazar akalar, Ortiq akalar, mana Qadam akalar, mana Otajon aka, Rustamonlar Shururblar ham nafaslikda juda chiroyli bu. Chunki birini kamchiliklarni bir to'ldirib ketadi, ham shularga o'ziga ishonib baquvvat aytadi-da bir-biriga nima qilib. Bitta ovoz bo'lsa ovozi o'ynab ketarmikan, yo bir tondan chiqib ketarmikan deb nima bo'ladi? Agar ikkita odam bo'lsa qo'rqmaysiz. Qo'rqmasan to'g'ri javob bo'ladi-da. Ham bularga hozir mana mashq qilmasan to'g'ridan to'g'ri aytibdi jonli. Chiroyli ijro bo'ldi mana. Rahmat. Baxtiyor og'a, sizning bisotingizda ham yaxshi ijrolar bor. Kelgusida albatta o'zingizni bir dasturlarni tayyorlab muxlislarga yetkazishni ham reja qilyapmiz. Bugungi mulohazalar uchun katta rahmat aytamiz. Ijrolarni bizga yetkazgan 2 nafar xonanda ukamizga ham ijodiy parvozlar tilab qo'yamiz. Bahodirjon Ismoilov va Alisherjon Ro'zmetovlar. Yonlarida mana ustoz navozandalarimiz qatnashdi. San'at aka boshchiligidagi bu ustoz shogirdlarga ham minnatdorchilik bildirib qo'yamiz. Salomat bo'ling. Hurmatli muxlislar, mana bugungi mulohazalar davrasi, soatlar davrasi yakuniga yetyapti. Hammangiz nomingizdan bugungi ijrochilarimizga yana bir bor minnatdorchilik bildiramiz va istirohat damlaringizga doimo qo'shiqlar hamroh bo'lishini istab qolamiz. Yanagi dasturlarda albatta yangi mavzular bilan sizni xursand qilishga harakat qilamiz. Salomat bo'ling.